Xullas, oyligimni tikaman. 1 800 000. Pensiyamni tikaman. Oyi, tikiladigan pensiya qolmadi. 10 yilligini keliningizga yutqizib bo'ldingiz. Pas! Shu o'yinni o'ylab topgan odam oldimda bo'lganda edi. 45 размер тапочка mni ko'ziga qadab qo'ygan bo'lardim. Men pas. Yes! Yutdim, yutdim! Kelin. O'ynashni o'rganib oling, daddosh. Teshib chiqsin. Teshib chiqsin. O'zimni золотой kelinimdan Abbosing, пачка ning xo'jayini kimligini bir ko'rsatib qo'ying. Ey, o aytib qo'yay, групповой da статья si og'ir lekin. Man kelinimga ishonaman. Xas kelin. Mana! Man nima yedingmi? Qalay bo'larkan arzanda kelin? Endi точка ni xo'jayini menman. E, kelin, lanchsizda. Sizni boshdan bilganman. Sizda fayz yo'q. Tug'ma botsiz. Oyijon, O'zimni золотой o'g'limdan, sochini причёска laridan. Hozirgina золотой kelin man edim-ku. Bir so'm puling qolmadi, azizam. Endi nimani tikasan? Unda o'zimni tikaman. Kelin, biz odam savdosiga qarshimiz. Unda o'g'lingizni tikaman. Aytdim-ku, biz odam savdosiga qarshimiz deb. Ha, o'g'lingiz odam emas-ku. It ekansan. Hozir o'g'limning tuvvagi tilladan bo'lib turibdi. Oyi, dunyoda shuncha narsa turib, mani omadimni gashakka o'xshatdingizmi hozir? Unda tillalarimni tikaman. Nozik joyiga keldi. Endi o'zim aralashmasam bo'lmaydi. Ho'kiz, joyni bo'shat. Xo'sh, necha pullik tillangiz bor? 30 million. Kallangiz bilan urushib qolmadingizmi? Bu tillangiz 30 millionga ketmaydi. Man hammasini surishtirdim. Oloy bozoridagi diamant tilla do'koniga olib borib sotsangiz, ular нормальный narxda olib qolishadi. Hozir butun shahar bo'yicha tillani eng qimmat narxda mashina olishadi, tushundingizmi? Oyijon. Endi точно o'lding. Точка ning xo'jayiniman deng. Omon bo'linglar, точка ning xo'jayinlar. O'zi soxta pulga o'ynab shuncha aljirab qoldi. Yana точка ni xo'jayini degan gap topibdi. Между прочим, buni birinchi bo'lib Chingiz aytgan.